Murodil Jalolov xalq tilida Odilboy kim o'zi? Sizni boyiganingizdan, rivojlanganingizdan boshqalarga manfaat bo'lish kerak. Bizani ish uslubimiz, bizani qadriyatlarimiz eskirganmi? Gaz zaxiralarimiz qancha O'zbekistonniki? Bizga biriktirilgan konlar bo'yicha agar biz 15 milliarddan olsak, bu degani 40 yil. Bugun o'zbekistonliklarning ko'pchiligi xonadonlarga issiqlik energiyasi, ya'ni gaz yetib borishidan norozi. Muammolarning yechimini kaliti bu qazib chiqarish o'shirish kerak. Mana hozir taxminan 4,5 trillion atrofida qarzimiz bor. 340 ming so'mdan sotishadi, 1000 kub gaz yoki 1 kub gazni 34 mingdan sotishadi. Bu o'zini oqlamaydi. Juda men uchun bir og'ir, men bu narsani eslagim kelmaydi. O'zim maymun, kuchimni to'g'ri taqsimlamaganim. Hamma narsani men uchun hamma banklar, 23 ta korxona hammasini davlat ixtiyoriga o'tkazib berdi. Haligi oldingi korxonam bo'lgan Zelmas. Romadan taklif bo'ldi, sotib olish bo'yicha 220 million. Avstraliyada hali polfinalga chiqdik, Avstraliya yutdi. Adelaide United. U tuman aybim bilan bo'ldi. Potensial kodda u man bo'lamanmi, epsilon bo'ladimi? Balkim boshqa korxona kelar. Murodil Jalolov xalq ichida Odilboy bo'lib tanilgan bu insonda o'zbekistonliklar, ayniqsa toshkentliklar Bunyodkor stadioni, forumlar saroyi, bir necha masjid va binolar quruvchisi sifatida taniydi. U shuningdek Zeromax shirkatining sobiq ijrochi direktori sifatida 2010 yillarga qadar mamlakatdagi katta ta'sirga ega shaxslardan biri deb qaralgan. O'rtada bir muddatlik tanaffusdan keyin Murodil Jalolov ayni paytda gaz qazib olish bilan shug'ullanuvchi Epsilon kompaniyasiga rahbarlik qilmoqda. 2021 yilda O'zbekistonda qazib olingan tabiiy gazning 3% ga yaqin qismi ayni shu kompaniya hissasiga to'g'ri keladi. Kunuz Murodil Jalolov bilan O'zbekiston gaz zaxiralari, aholiga gaz yetkazish muammolari, Epsilon va Odilboyning o'z vaqtida katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan turli loyihalari haqida intervyu uyushtirdi. Murodil aka, assalomu alaykum. Avvalo Kunuz saytiga intervyuga rozilik uchun sizga katta rahmat. Intervyuni siz uchun biroz kutilmagan savol bilan boshlamoqchiman. Ya'ni intervyuga tayyorgarlik ko'rar ekanmiz, sizni tanigan, bilgan va siz bilan bevosita bir necha yillar hamkorlikda ishlagan insonlar bilan gaplashishga muvaffaq bo'ldim. Ulardan siz haqingizda so'radim va siz haqingizda fikr bildirgan insonlar ichida sizni xalqqa qayishadigan, xalq uchun jon kuydiradigan inson sifatida tasvirlaganlar ham, qo'rqinchli inson deb baholaganlar ham bo'ldi va yana bitta narsa borki, siz O'zbekistonda gaz qazib olish sohasida yetakchi va tajribali hamda kamyob bir mutaxassislardan bittasiz. Endi bir kishi haqida ko'pchilikdan ma'lumot so'rasak, turli fikrlarni aytadi va siz haqingizda ham turli fikrlar bo'ldi. Endi o'zingizdan so'ramoqchiman. Murodil Jalolov xalq tilida Odilboy kim o'zi? Birinchisi, men 1965-yil Toshkent shahrida ishchi xizmatchi oilasida tug'ildim. Maktabdan keyin harbiy xizmatga chaqirildik. Harbiy xizmatdan keyin Toshkent politexnika institutini ximiya texnologiya fakultetiga kechki o'quvga kirdik. Kunduzi qurilishda ishladim, keyin yuk mashinasi haydadim. Oilam 88-yil farzandli bo'ldik. Oilani o'qish kerak, haligi SSR degan davlat bitta nima deydi, hali qayta qurilish, hali anaqa majbur bo'ldik, endi oila bolacha ham o'qish kerak. Ozgina tanaffus bo'ldi, akademikский tanaffus oldim. Uchta farzandli bo'ldik. Keyin yana o'qish tiklab, o'qish tugatib, mana hozir shu sohadamiz. Bu sohaga kelishim 1991-92 yillarga to'g'ri keladi. Bu paytda endi yana Sovet Ittifoqi tarqadi, mustaqillik erishdi O'zbekiston. Juda ko'p muammolar bor edi. Bu oziq-ovqat ko'ramiz, don muammosi, yonilg'i muammosi. Shu biz shu kerakli yonilg'ini Qozog'iston, Rossiyadan olib kelib sotardik. Bu paytda barter sxemalar bo'lardi. O'rniga nimadir olib, pulga aylantirardik. Ishlab chiqarish o'rta kichkina korxona tuzdik. Bir qator sexlar bu oziq-ovqat, bu konditor mahsulotlari, tikuv sexlari. Keyin kommersiya do'konlar, tijorat do'konlari tuzdik. Sekin-sekin shu keyin rivojlanib, orasida tanaffuslar bo'ldi. Shu 2000-yildan buni shu sohada nima deydi, yana shu sohaga kirib, davom ettirib, qazib chiqarish kerak.
urg'u berdik. Zaramax degan korxona tuzdik. Bu korxona 2009-yilgi holatga 23 ta korxona tuzdik. Bu Zaramax qoshida bu 6 ta qo'shma korxona hammasi ishlab chiqarish, yana yonilg'i ishlab chiqarilgan mahsulotni shu aholiga tez yetkazib berish bo'yicha ayoqish, yonilg'i quyish stansiyalari, qayta ishlash zavodlari, nefte bazalar. Şu 2005-yilda imkoniyatimizni darajasi qatgacha bu falsafiy anaqa 2005-yil Sirdaryo, Jizzax, bu Sardoba, Zarbdor, Zomin o'sha yerlarda 18 ming gektar bizga yer ajratildi. O'tki 13 ming gektarga paxta ekdik, 5 ming gektarga g'alla ekdik. 8 ta tikuv korxonalari tuzdik. Bu nima deydi? Hali paxta maydonida tayyor mahsulot kecha. Agar bu neft-gaz sohasi bo'yicha bu ishlab chiqarib, oxirgi yakuniga yetkazish, aholiga sotish, sikl, ya'ni zakonchilik sikl deydi. Qurilish tashkilotimiz bularni, bu ham qo'shma korxona, neft-gaz montaj, u yerda ham hamma narsa, karyerlarimiz bor edi. Sement zavodlarimiz bor edi, uskunalar, sexlar, pashti hamma narsa o'zimizni ishlab chiqarardik. 41 ming odam ishlardi, 41 mingdan ziyod, 41515 ta. Hamma soliq bazasi bor edi. Hamma korxonalarimiz rezident edi O'zbekistonda. Ko'rsatishlik kelsak, endi bu maqtanish bo'lmasa, o'sha 2009-yilga kelib O'zbekiston gaz qazib chiqarishini taxminan 21% ni berardik. Suyuq uglevodorodli ishlab chiqarish bo'yicha 19%. Soliq bazamizda 56% bo'lgan, hech qanaqa bir imtiyoz so'ramaganmiz. Bir qator sotsial loyihalar bajarganmiz, agar o'rinli bo'lsa. Endi har xil gap yuradi, hali men to'g'rimda, shuning uchun men buni ta'kidlayapman. Sotsial loyihalar bular hammasi foydamizdan, cho'chagimizdan bo'lgan, hech qanaqa bir imtiyoz, unaqa hozirgi subsidiyalar, yordamlar. Endi mana yo shaxsiy fikrim bu yer osti qazilma boyliklari bu hammasi yaratgandan bu xalqniki, davlatniki. Endi bizga bu shu nima deydi? Davlat bizga ishonib berdi bu konlarni. Bizga tobeligimizni ko'rsatishimiz kerak. Tobeligini yaxshi amallar bilan. Bu birinchi galda bu soliq bazasi bo'lishi kerak. Ishchi joylari, oilalar, masalan oilalar bir yaxshi bo'lishi kerak. Murish yordamimizmi, boshqami? Boyish kerak, rivojlanish kerak. Boshqalar uchun. Sizni boyiganingizdan, rivojlanganingizdan boshqalarga manfaat bo'lishi kerak. Shu yon atrof to'q bo'lsa, siz bilan hech kim ish bo'lmaydi. Keyin orzu havas qilsa bo'ladi. Bunaqa boyish qiyin. Nima deydi? Hamma narsa yetarli, uy joy boshqa. Endi bu qanchalik to'g'ri, noto'g'ri, endi men bilmayman. Nima deydi? Qog'oda o'zimga manaqa qiyinchiliklar, avvalambor o'zimiz sababchimiz, kamchiliklar. O'zimga o'zim savol beraman, bizani ish uslubimiz, bizani qadriyatlarimiz eskirganmi? Hozirgi zamonni talabiga javob bermaydimi? Ikkilanas boshqa qilas. Murod aka, O'zbekistonni gaz zaxiralariga juda boy mamlakat deyishadi. Bu qanchalik haqiqat, ya'ni gaz zaxiralarimiz qancha O'zbekistonniki? Va bu savolga javob berishdan oldin yana bitta savolga javob berib ketsangizki, ko'pchilik gaz qazib olish jarayonini shunchaki yerga trubani tiqib qo'yib, gaz plitaga keladi deb tushunadi. Mana shu jarayonlar haqida ham to'liq gapirib bersangiz. Birinchisi bu hali qazib chiqarib, bu juda murakkab jarayon. Buni 3ta, 4ta, 5ta etapa bo'ladi. Birinchisi hali seismika deymiz, hali yerni seismiki obrabotka deydi. Lekin uni damlalari olinadi, uni расшифровка qilinadi, keyin qidiruv ishlari olib boriladi, bu bureniya. Qidiruvdan keyin yana keyin ekspluatatsiya. Endi ekspluatatsiya degani, masalan, qidiruv davomida shu seismik ishlar olib borilgan materiallar asosidan bir zaxira paydo bo'lsa, o'sha ekspluatatsiya uni yoniga 4ta, 5ta uskuna qo'yib qazib chiqariladi. Undan tashqari buni ishlab chiqarish, gaz qayta ishlash zavodlari bor bizda. Buni Shortan Muborak, Navukoy o'ziga qurdi. Moshni 8 milliard ularga yetkazib berish kerak. Unga gazoprovodlar tortish kerak. Kompressor stansiyalari,
ishi o'ziga yarasha buni ancha mushkulliklari bor. Savolni ikkinchi qismi haqida nima deysiz? O'zbekistonning gaz zaxiralari qanchalik boy va qancha o'zi? Mandi bir mana shu shaxsiy fikrim ko'p prognozni deydi, taxminiy konla kahmiyana kala halı tuğluk uzlaştırılmaya. Bana tahminim bu içe kamada 4-5 trilyon bize de zahira var. Mesela biriktirilen blokla bu içe tahminen 400'den 700 milyar geçe zahira var. Bu eğer bize şahsi mağazımı korkunamızanı etsek, eğer bize şu... Hazır bir sarflan işte ne çiğil yeter degeni bu? Bana mesela bize biriktirilen konla bu içe eğer bize 15 milyardan olsak bu degeni 40 yıl. Endi 40 yilgacha yetadi, bu 40 yil ichida alternativ ali quyosh energiyasi, shamol energiyasi bu уже manimcha bu ommaviy bo'ladi, omma уже massiv bo'ladi. Hozir endi lokal endi to'liq bosolmayapti gazni, neftni o'rnini quyosh, shamol energiyasi bular nima deydi? To'liq o'rnini bosolmayapti. 15-20 yilda bu gazni, neftni sekin-sekin siqib chiqaradi. Bu ham ekologik toza ham imtiyozlari bor bu alternativlar. Hozirgi savolim o'zbekistonliklarni eng ko'p qiziqtiradigan va eng ko'p qiynaydigan muammolardan biri. Umid qilamanki, umuman davlat tashkilotlarida ishlaydigan, shu sohada ishlaydigan davlat mulozimlaridan farqli sizdan bir aniq javob ola olamiz deb umid qilaman. Ya'ni bugun o'zbekistonliklarning ko'pchiligi xonadonlarga issiqlik energiyasi, ya'ni gaz yetib borishidan norozi. Ahvol shu darajadaki kuz fasli kelishi, tugay borishi bilan sovuq tushadi va qishloqlarda, viloyatlarda ko'pchilik aholi 10 ta jon bo'lsin, 5 ta jon bo'lsin, 15 ta jon bo'lsin, bitta uyga tiqilib qoladi. Holat shunaqa, ya'ni bitta uyni ham isitish muammo bo'lib qoladi odatda. Shu ma'noda xorijda aholini uylarini isitish uchun qanday ilojini qilgan, qanday yo'lini topgan mana shu muammoga yechim topgan va biz nega o'sha yechimga yetib bora olmayapmiz? Masalan, Yevropa davlatlarini olsak, endi bu Yevropa davlatlarining tarixi juda ko'hna. Ikkinchisi bu Yevropa davlatlari agar buni solishtirishga qilsak, bular rivojlangan. Bular bir 100 yil, 200 yil davomida natijalarga erishib, oyligi baland, hayot darajasi baland. Imtiyozli paket deymiz, so'z paketi bor buni. Endi ungacha endi biz hali yoshmiz, bir yosh davlat 30 yil bo'ldi. Menimcha shu kunlarga yetamiz. Faqat shu tuni kun mehnat qilish kerak. 30 yil yetarli muddat emasmi? 30 yil yo'q, 30 yil endi mana hozir 30 yil masalan qandaydir xatolar ham bo'ldimi mana shu jarayonda? Balki 30 yil ham to'g'ri ishlansa, ishlarni to'g'ri tashkil qilsa yetarli muddat yo'q. Yo'q, endi mana masalan 91 yil mandiy ma'lumotlarga ko'ra 91 yil 41 milliard bo'lgan dobichamiz. Ishlab chiqarish, gaz ishlab chiqarish 41 milliard. 2010 yilga kelib, mana shu manda ozgina tanaffus bo'ldi, yana ta'kidlayman, ungacha 67 milliardga chiqildi. Bu degani 26 milliard o'sish bo'ldi. Bu aniq danlaylar. U keyin konlarni ham o'zini muhlati bor ishlaydigan. 4 yil, 5 yil, 10 yil, 3 yil bu zaxirasiga qarab. Bu konlar sekin ishlar aniqa nima deydi, zaxiralar tamom bo'lib tugashni boshladi. Endi o'rniki yangi quduqlar qazildi, lekin ko'p harakatlar bo'ldi. Endi nima deydi, kamchiliklar bor endi. Nima deydi buni? Mutlaqo keling, savolni yana ham konkretlashtiraman. Yevropada har bir odamni uyiga tabiiy gaz trubalar orqali yetib borganmi? Ular qanday isitadi? Va biz qaysi yo'ldan boryapmiz? Bu holat bunaqa davom etishi mumkin emas, to'g'rimi? Odamlar o'tini yoqib o'zini hovlisidagi mevali daraxtni kesib qish o'tkazishi kerak emasda, yoki bo'lmasa boyagi har xil yoqilg'ilarni ishlatadi boshqa qilib. Yevropa qanday tashkil qilgan yoki rivojlangan davlatlar qanday tashkil qilgan, biz qaysi yo'ldan boryapmiz? Mana hozir endi Yevropani olsak, har bir kubometr gaz hammasi bu nazoratda. Aqlli shochklar deymiz, mana hozir hukumat yaxshi to'g'ri qaror qabul qilishni mana hozir aqlli hisoblagichlar qo'yilyapti xonadonlarga. Bu ancha ekonomiya beradi, tejash beradi. Endi o'zingiz bilasiz, endi bu xalq ichida yurasizlar, men ham xalq ichida yuraman. Ungacha endi shunaqa hisoblagichlar bor edi, buni bizaga o'xshagan haligi nima deydi, kimdir
rozi qilib boshqa qilib shochini orqaga aylantir. Bu bizga bilmaymizki, buni aylantirib bizga ishimizni hal qilib ketyapti. Bu oddiy xalq qiyin bo'ladi. Bu oddiy xalqni nasibasini bizga berib ketyapti. Bu noto'g'ri. Mana hozir juda to'g'ri qaror bo'ldi. Menimcha shu Italiyada ishlab chiqilgan oliyani qilib qo'yildi. Aqlli hisoblash, imponli shu monitoring qilib borilyapti. Bu birinchi qadam, chunki to'g'ri qadamni bilaman. İkincisi, bize bu yerde cüde bu gaz ya ki neft mahsulotlar bu cüdeyen tecaşadı. Ama sana kısa kutabı olayın, bize de sağlı recasızlığı var. Yani gelecekte her bir ülke tabii gaz yeti boradı mı yok? Kana kadar mukabil enerji mantaları bile istişarası kuruladı. Bana hazır uzak kışla, uzak hudutladı. Otta bana mesela hazır gaz kazıp çıkarış miyafsız pasayvotda pasaygandan keyin u gazoprovodlarning davleniya deymiz, u bosim tushadi. Bosim tushgandan keyin bu uzoq qishloqlarga bu gaz yetib bormaydi. Kuchi yetmaydi. Ya'ni hozir hukumat, men o'zim shu viloyatlarda ko'p bo'laman, ko'p anaqlaman, hozir hukumatdan qo'lidan kelgancha shu nima deydi, harakat qilyapti. Masalan, suyuq gaz deymiz, jijirli gaz. Aholiga shu stantsiyalar qurildi, har bitta rayonda, har bitta aholi zich joylarda stantsiyalar qurilgan. Ну енді bu ham bir aslida bo'lsa ham yordam. Ну endi eng birinchi bu muammolarning yechimini kaliti bu qazib chiqarish oshirish kerak. Tez oshirish kerak. Ungacha masalan nisbatan kvartirani deymiz, bir reja bilan import qilish kerak ozgina. Ну uni unga o'rganib qolishimiz kerak masalan tayyor gaz olib kelamiz, buni aholiga beramiz. Endi tayyor gaz, endi bizga eng yaqini Turkmaniston. Oxirgi hodisalarni ko'ryapsizlar, dunyoda bo'layotgan. Bu energiya resurslariga juda ham talab oshib ketdi, narxlar o'ynayapti. Murodbek, siz hozir import haqida gapiryapsiz-da? Yo'q, men o'zi umuman aytaman. Endi lekin biz o'zimizdan chetga, jumladan Xitoyga juda katta miqdorda gaz eksport qilamizmi? Yo'q, Xitoyga bular juda katta miqdor desa, bu bilmayman. Endi mana masalan 2009-yil shu 67 milliard bo'lardi ishlab chiqarish, gaz qazib chiqarish. Buni 14 milliardini bizani Zeramax korxonalar yetib chiqarardi, taxminan 3 milliard Lukoil qolgani hammasini neftga gaz qazib chiqarardi. Taxminan 17 milliard gaz eksport bo'lardi. Endi bu gazni eksport nima kerak? Katta-katta korxonalar qurildi. Gaz qayta ishlash, neft qayta ishlash, u hammasi hukumat garantiyasi bilan bo'ldi. Endi bu kreditlarni uzish kerak. Endi 2010-yilgacha o'zingiz xabaringiz bo'ldi, konvertatsiya degan narsa yo'q edi. Bunaqa bir yengillik yo'q edi. Shu majburiyatlarni bajarish kerak. Ma'lumki, bu o'sha masalan O'zbek nefti gazni olsak, O'zbek nefti gaz bu bularni juda nima deydi, majburiyatlar bor. Shu masalan qilingan shartnoma qurilgan korxonalar, katta-katta loyihalar, bu energetikada, nefti gaz sohasida bularning hammasini kreditini uzish kerak. Bunun için, şunun için manakça bir kısmın bazı ekspert borç gerek. İkinci omil, bu sohaga, nefti gaz sohası, bu cüttük kop, bu kadro işleri boşka hamasıga abar olmayan, üst günlerle haması çetten geledi. Yani çetten geledi, bunu satı alış gerek. Eğer bunu ekspert bulmasa, bu masalar, tahminen manak sokta bunu göre, hoza ahir gibi tahminen 1 milyar dolarlı üst günlerle geledi, cihazla geledi. Bular endi hozir 1 milliard bu eksportsiz, bu 1 milliard masalan bizani Epsilon korxonamiz, yo'li qo'yil yo boshqa nefti gaz korxonasi 300-400 milliondan bizni konvertatsiya qilsak, eksport qilmasak, bu o'rta kichkina biznesga bu ta'siri bo'ladi salbiy. Shuning uchun bu eksport qilish kerak. Endi bu hukumatni programmasi bor. Endi chiqayotgan qonun, chiqayotgan imtiyozlar, sharoitlar hammasi zo'r. Faqat bizga past ishlamayapti. Menga o'xshagan korxonalar nima deydi? Hali o'zimiz o'ylaymiz ko'p holda. Men adashmayotgan bo'lsam, bundan 2 yil avval Abdulla Aripov yig'ilishlardan, o'tkazgan yig'ilishlardan birida O'zbekiston 2025-yilga borib tabiiy gaz eksportini to'la to'xtatadi degan bir fikrni aniq qilib aytganini eslab qolganman. Endi delik eksport to'xtaydigan bo'lsa,
barcha gazni ichki ehtiyojlarimiz uchun ishlatib, albatta hozirgi narxlar bilan emas, ichki ehtiyojni, aholining ehtiyojlarini to'la ta'minlashimiz mumkinmi? Buni to'la ta'minlash mumkin. Bu menimcha hukumatda aniq chora, tadbir, qarorlar, hisob-kitoblar bor, menimcha shu, demak 25-yil. Endi nima dedim, programma tuzilyapti, davlat hamma sharoitni qo'yibdi, endi shu biz shu bizga o'xshagan korxonalar tomon oqsamamiz. Shu pas ishlamayapti-da. Pas endi bizga endi ijrochilar. Mana bizani o'zimiz korxonani olsak, mana hozir 34 ta qudug'imiz turibdi. Qaysi biridir 3000 metrda, qaysi biri 2700 metrda, qaysi biri 1000 metrda. Ozgina mablag' bo'lsa 34 ta quduq tushadi. Undan tashqari yana 60 ta kapital remont quduqlari tayyorlab qo'yganmiz. Bu ham tez beradi effekt. Undan tashqari yana 56 ta eksploatatsion quduqlar. Bir jami 156 ta quduq tayyorlab qo'yganmiz. Yana agar mashq quduqlarni qarasak, taxminan 15 million kuniga mahsulot olsa bo'ladi. 15 million degani bu taxminan 5,5 milliard. Bu menimcha bu hajmlarga, bu rejalarga chiqish qiyin, chiqsa bo'ladi. Endi shu endi bu hammasi investitsiyaga mablag' ketadi. Murodbek aka, siz hozir bir nechta savolimga shunday javob beryapsizki, kamchilik bizda. Biz ishlashimiz kerak, biz chiqishimiz kerak, biz ishonchni oqlashimiz kerak degan ma'noda fikr bildiryapsiz. Muammo nimada? Muammo endi muammo bizlar muammolar 20-yil 14-yanvardan boshlandi. Endi bir ikkita endi nimasi bo'ldi? Sohadagi bir o'rta katta rahbarlarni skeptik munosabati, inchuligi bizani ishlarni to'xtatishga olib keldi. Endi birinchi galda o'zimizda ham ayb bor. Buni hozir endi buni ta'kidlashim kerak, buni gapirishim kerak. Oylikdan mana hozir qarzimiz bor. Ishlab chiqarish korxonalaridan qarzimiz bor. Pastavkali yetkazib bergan material moddiy boyliklar, truba, uskunalar, ularga qarzdorligimiz bor. Soliq oldida qarzdorligimiz bor. Bu qayerdan kelib chiqdi? Bu mana hozir taxminan 4,5 trillion atrofida qarzimiz bor. Bu O'zbekiston banklari oldida taxminan 260 million kredit berishdi, shundan 100 50 millionga yaqinini yopdik. No, protsentlar bor, prosrochkalar bor. Vaqtida to'lamadik, kreditlar suvga qilmadik, bu yig'ildi. Undan tashqari shu ishlab chiqarib, hali bizga mahsulot yetkazib bergan korxonalar bor. Ular oldida qarzdorligimiz bor. Taxminan 4,5 trillion atrofida. Bajarilgan ishlar 10 trilliondan oshiq. Buni yaqinda bir McKinsey degan bir audit kompaniyasi biznesni baholadi taxminan 2 milliard 200 ga. Buning ichida nima bor? Buning ichida taxminan 400 km gazoprovodlar bor, quduqlar bor, zaxiralar bor. Zaxiramiz mana hozir tasdiqlangani 100 milliarddan oshdi. 100 milliardga oshdi degani agar 5 milliarddan olsak yiliga 20 yilga yetadi, hozir zapas qildik. No, bu hozir bizni o'zlashtirgan yerlarimiz taxminan 6-7% bizga biriktirgan yerlar. Agar buni hammasini o'zlashtirsak bemalol 500-600 milliard zapas qilsa bo'ladi. 20 milliardga chiqsa bo'ladi bir 2 yil, 3 yilda aniq chora tadbirlar bo'lsa, hukumat qo'llab-quvvatlasa. Biz o'zi tum ali majburiyatlarimiz to'liqonli bajarsak, bu ishlar qiyin qilsa bo'ladigan ishlar emas. Shunda bu 25 yilgacha bemalol ichki bozorni to'ldirsa bo'ladi. Murodbek aka, mana shu intervyuga kelarkanman, sohani ozmi ko'pmi o'rganishga harakat qildim va ko'rdimki, bugun O'zbekiston gazini 10 ga yaqin kompaniyalar, bu davlat bo'lsin, qo'shma korxona bo'lsin, xususiy korxonalar bo'lsin, qazib olar ekan. Xo'sh, mana shu 10 ga yaqin kompaniyalarni ichida Epsilonni siz rahbarlik qilayotgan kompaniyani farqi nimada? Va shuningdek sohaga xususiy qo'llarni jalb qilishni, ko'proq jalb qilishni ahamiyati nimada? Endi ahamiyat birinchisi xususiy bo'lsa, o'ta davlatni mablag' ketmaydi. Xususiy investitsiya bu juda katta narsa. Ikkinchisi, masalan, 10 ta qazib chiqarish korxonasi bo'lsa, mana ikkitasi bu Lukoil. Buni hozir taxminan menimcha qazib chiqarish 14 milliard. Uskor Chemical bilan Koreya bilan qo'shma korxona bor. U yerda ishlab chiqarish bor, ustyurtda. Ularda ham 5-6 milliard bo'lishi kerak menimcha qazib chiqarish. Endi bizaniki nisbatan
u korxonalar bilan solishtirsak nisbatan kam. No, bizda mana shu 19-yil apreldan 31-dekabr holatiga 5 oyda bizda ko'rsatkichlarimiz 10 milliard 600 millionga chiqdi. Shundan 6 million 700 ming o'zimizni qazib chiqarishimiz i neftigaz neft O'zbek neftigaz kompaniyasiga quduqlarni ishga tushirib berdik. Taxminan bular tan olib institutda hisoblandi 2 million 800 ming suv chiqdi. Bu degani taxminan 1 milliard yiliga o'zimizdan 6-7 bo'lsa 3,5 ga chiqdik. Bu muddatda, bu 5-6 oy muddatda hukumat ham tomonlarni qo'llab-quvvatladi. Bosh vazir tashrif buyurdilar, ko'rdilar hammasini. 300 km yaqin gazopovod qurdik. 118 ta quduq neftigazga ta'mirlab, ya'ni GRP deymiz, gidrorazryv platsa, bu platsa katta davleniya bilan yorib zaxiralar olish. Endi bu usulga bir xilla yaxshi yondashadi, bir xilla yomon yondashadi. Endi bu yomon tarafi bu quduqlarning umrini qisqartiradi. Bu hali gidrorazryv qilib butun gazni chiqarib oladi. Masalan, quduq 10 yil bo'lsa, joni umri u GRP'dan keyin 3 yil, 4 yil yashaydi. Endi bu yerda bu hali medal ikki tomoni deymiz-a, plus tarafi bu 10 soat tez. Bizaga hozir mana hozir mana hamma yerda qurilishlik ketyapti. Uy joy qurilishi, mana o'rta kichkina korxonalar ochilyapti. Ular hammasi gaz kerak, elektr energiya kerak. Elektr energiyani 85% gazda ishlaydi. Gaz kerak. Bir yotardan bu zapas zaxiralarni ko'paytirib, maksimal ovurish quduqlarda. Endi salbiy tomoni shu quduqni umri qisqaradi. Shunisi bor. 10 yil ishlaydi, quduq 3 yil ishlaydi. Endi zaxiralarni ko'paytirib 3 yil 4 yil ishlasa ham tez olib shu kerakli hajmga chiqib olish kerak. Endi nima deydi? Buni hozir buni quduqni avaylasak, buni ayasak, 10 yil 20 yilga sursak, bu tafovutni qanaqa yopamiz? Endi unda import qilishga majbur bo'lamiz qo'shni davlatlardan. Endi qo'shni davlatlardan gazi bu hozirgi nima deydi? Hozirgi zamon hozirgi mana bu hodisalar bu shuning doirasida buni narxini hech kim bilmaydi bu qishki mavsumda qanaqa bo'ladi masalan 200-300 ga ham chiqib ketishi mumkin bu chegarada masalan Turkmanistondan oladigan bo'lsak agar 200 dollar bo'lsa endi bunga ishlab chiqarish ham tayyor emas aholi ham tayyor emas 200 dollardan olib kirib import qilib ehtiyoj qondiramiz bu davlat subsidiya berishi kerak endi davlat byudjetda bu siz ham bu zarar hali aniqlab bor suv muammosi yo'l muammosi ilm образование ta'lim tibbiyot bularga mablag' yetmaydi shuning uchun manimcha maksimalniy og'irish kerak hozir lekin bu biza qanaqa masalan bitta hududni maksimalni olamiz ikkinchi hududni tushiramiz ikkinchi hududni maksimalni olamiz deb buni lekin sekin joyiga keltiramiz mana shunaqa qilib balans qilib ushlasa bo'ladi endi aytyapmanku yana zaxiralarimiz ko'p endi nima deydi investitsiya bo'lsa mablag' bo'lsa bemalol 2-3 yilda bu tafovutni yopsa bo'ladi Murod aka biz ommaviy axborot vositasi sifatida o'zbekistonda yangi topilgan gaz konlari haqida xabar e'lon qilarkanmiz unga ijtimoiy tarmoqlarda oddiy odamlarni ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini fikrlarini ham bildirgan fikrlarni ham kuzatib boramiz mana siz intervyuga kelgan paytda kun.uz saytini xabarlarni va unda bildirilayotgan izohlarni o'qib boraman dedingiz va o'zingiz ham ko'rgan bo'lishingiz kerak buni ya'ni gaz koni topilgani haqida xabar e'lon qilar ekanmiz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining aksariyati ha endi xitoyliklar yoki rossiyaliklar mazza qilar ekanda degan fikrlari ko'p bildiradi buni yashirish hojati yo'q va shu ma'noda yangi topilgan konlar masalan yaqinda ham Epsilon janubiy viloyatlarda katta yirik gaz konlari topilgani haqida xabar e'lon qildi. Xo'sh, mana shu topilgan gazlar qazib chiqarilgandan keyin qayerlarga yo'naltiriladi? Mana masalan, bizning korxonaga kelsak, hammasi bizda O'zbekistonda hudud gaz degan tashkilot bor. Bu aholini uzluksiz gaz bilan ta'minlash bo'yicha 2 yil oldin, 3 yil oldin korxona tuzildi. Biz butun qazib chiqarilgan gazimizni hammasini shu hudud gazga beramiz bu aholiga. Endi sizlar bizani shu qazib chiqarayotgan
ochgan quduqlarimizni, hali zaxiralarimizni ko'rsatib katta rahmat. Bu asosiy maqsad bizaga davlat ishonch bildirib shu konlarni berdi. Buda shuni qazib chiqarib, aholiga beryapmiz. Faqat aholiga eksport qilmayapmiz. Bu shuning uchun bu kunda shuning uchun chiqaramiz. Hudud gazga yetkazib berasizlar, taqsimlash uni qanday taqsimlash hudud gazni ishi. Hudud gaz. Endi u ham hammasi aholi ishlab chiqarish. Endi masalan bu bir fakt 19-yil bizani oktyabrdan mart holatiga CPC'dan 180 dollardan biz kontrakt tuzdik. Gaz eksporti bo'yicha. Normalda qishki mavsum kontrakt ishlamadi. O'zimiz nima dedi, idrok bilan hammasini shu hudud gazga berdik. Endi bu noto'g'rimi, to'g'rimi, endi buni vaqt ko'rsatadi, endi buni. Endi tijorat tomonidan bu noto'g'ri. Endi boshqa omillarga qarasak, men to'g'ri deb bilaman. Aholidan ortganini keyin bunda keyin uni tijoriy anaqasi bo'ladi. Endi bir formula bor, endi masalan, hozir biz endi bizga nisbatan bizani bu ishlab chiqarayotgan hajmimiz unaqa ko'p emas. Mana masalan o'zbek nefti gaz. Lukoyl. 2-1%mi, 2-3% sizniki mamlakat gazini? Yo'q, hozirgi deydi shu atrofida. No, potensial katta. No, bu yerda mana 20% masalan, mana hozir juda katta nagruzka o'zbek nefti gaziga bo'lyapti. Bular menimcha 340 ming so'mdan sotishadi. 1000 kub gaz yoki 1 kub gazni 34 mingdan sotishadi. U o'zini oqlamaydi. Bizga 501 mingdan sotamiz. Bizga ham bu nol. Bu foyda yo'q. Endi qaysir korxonalar ular eksport qiladi. Endi bu ma'lumchi uni diversifikatsiya deydimi? Hamma 20%ni aholiga bersa, qolganini kimdir eksport qiladi, kimdir ishlab chiqarishga beradi. Hozir ishlab chiqarishga hozir taxminan 1000 kubi 1 milliondan sotilyapti ishlab chiqarishga. Yonilg'i quyish shoxobchalari bu gaz bo'lsa taxminan bu ham bir 2200 ming, 2300 ming ming kubga bu taxminan. Endi buni hammasini bir proporsiya qilib o'rtacha tarnaq chiqarsa bo'ladi. 20% arzon gaz, 20% yoki 40% ishlab chiqarish, ya'ni 20% shu o'zingiz yonilg'i shoxobchalari qurib yoki sotib olib, o'tta realizatsiya qilsangiz taxminan 1 million 300 ming atrofida bo'ladi. Bu soliq bazasi bor, soliq bazasi tannarx u daromad ham yomon bo'lmaydi. Murod aka, dunyoda yashil energiya manbalari haqida juda ko'p gapiriladi va bu sohada katta ishlar qilinayotgani haqida bot-bot bong urib kelingan. Lekin Rossiyaning Ukrainaga qarshi boshlagan urushda ko'rdikki, dunyo hali bu sohada juda katta ish qilmagan ekan. Bugun Yevropa Rossiya gaziga qaram va shu ma'noda bir qancha savollar paydo bo'ladiki, vaziyatdan kelib chiqqan holda qachongacha gaz asosiy energiya manbasi bo'lib qoladi va mana shu holatdan biz qanday xulosalar olishimiz kerak? Endi bu alternativ energiya desek, bu juda katta mablag' xarajat talab qiladi. Bu bir yil yo 3 yilda bo'lib ketmaydi. Hozir menimcha butun rivojlangan davlatlarda bu muammo bo'yicha qattiq ishlar ketyapti, juda kuchli ishlar ketyapti. Endi buni masalan, endi bu mani shaxsiy fikrim, bu masalan men olim emasman, mana eng arzon bu quyosh energiyasi. Taxminiy hali zapas deymiz, hali zaxira bu 2 milliard yilga yetadi. 2 milliard yilga yetadi. Quyosh energiyasi endi juda dastupni. No, buni menimcha bir qaraqadir bir taqqoslash kelsak, men masalan bu uyali aloqa telefonni, mobilni telefon deymiz, bu bizaga O'zbekistonga 92-yil yozda kirib kelgan iyulda. Bizaga menimcha ikkinchi bo'lib, birinchi Moskva, bu maylada, keyin 2 oydan keyin bizaga kirib kelgan telefon. Men o'sha birinchilardan bo'lardi, telefonimiz bo'lardi, qotdi. Hali batareykasi bir 40 minut ketardi. Shundan so'ng endi mana hozirgi telefonni mana bir sutkaga bemalol yetadi. Juda ko'p funksiyalarni bajaradi. Masalan, quyosh energiyasi menimcha bu olimlar bu ishda qattiq ishlashyapti. Menimcha bular masalan batareyka olsak, bu rezistga tiqsak, bu zaryadka oladi. Buni kuchli, ya'ni pilesosga o'xshab, hali shu quyosh energiyasini sug'urib oladi. Keyin uni akkumulyator qiladi. Bu to'liq masalan gazga ehtiyoj, neftga hammasini yopadi.
Men bu iqlimni o'zgartiryapti mana menimcha bu. Masalan, hozir quyosh energiyasi batareyasiz bu masalan bir uyga isitish butun hali funksiyani 30% ni bajarsa, uni 100% ni ham qilishdi. Xuddi hali mukammal hali batareyaga hali quyosh energiyasini sug'urib jamlaydi. Uni keyin tarqatadi. 100% yopadi. Men bu ham quyosh energiyasini tortish boshlasa bu iqlimni o'zgartiradi. Menimcha shu katta muammo. Menimcha bu men shaxsiy fikrim, olim emasman. Menimcha buni yechimi topilgan. Bu ikkinchi muammo, katta muammosi bu iqlimni o'zgartiradi. Masalan, 0.01% ga ham bir havo harorati butun yer shari bo'yicha bizilsa bu kimni to'g'rilash juda qiyin bo'ladi. Bu menimcha yechimi topiladi buni qisqa muddatlarda 5 yil, 3 yil. Lekin uni mas omma masuliyatli ishlab chiqarishga qo'ysak, bu 20 yil. 20 yilda menimcha uje nima deydi, alternativ quyosh energiyasi, vodorod deymiz, boshqa bular hammasi neft, gazni sekin-sekin chiqarib yuboradi. Endi bu shu endi biz ham nima deydi? Shu 30 yilda mana hozir shu zapas bo'lsa, shuni hisob-kitob bilan boshlash kerak. 30 yilda juda tubdan o'zgaradi. 30 yil ichida. 30 yildan keyin emas. Sizni faoliyatingizda Epsilondan oldin Zero Max degan kompaniya bo'lgan va uni rahbari bo'lgansiz. Yuqorida ham ozgina gapirdingiz va mana shu savol davomida chuqurroq bir kirish xohlagan bo'lardim. Zero Max'dan ketishingiz, uni topshirishingiz va Epsilonga kirib kelishingiz o'rtasidagi yillar haqida ham balki aytadiganlaringiz bordir. Tanaffus bo'ldi. Endi bu juda men uchun bir og'ir, men bu narsani eslagim kelmaydi. Endi har xil vaziyatda bo'ladi inson. Buni eslagim kelmaydi. Endi nima deydi? Shu 10-chi yil 7-may kuni shu men majbur bo'ldim. Bu shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Shu davlatga topshirib hamma narsani ishdi. Hamma narsani, men shu hamma banklar, 23 korxona hammasini davlat ixtiyoriga o'tkazib berdim. Keyin 8 yil tanaffus bo'ldi. Xatolarni o'yladim, kamchiliklarni o'yladim. Keyin yana shu hukumat qadam bosdi man tarafga, ishonch bildirishdi, mana so'ragan narsani berishdi. Meni qiynaydigan narsa qilgan va'dam ustidan chiqa olmayapman. Davlat oldi. Mana shu narsa ko'p qiynaydi. Masalan, mana hozir o'zingizlar kuzatib borasizlar, menimcha buni kunga quduq qazib chiqarsak ma'lumot beramiz, buni sizlar yoritasiz, bundan keyingi kommentariyalar bor. Bu ishchilarimiz, aholi, masalan, ekspertga ketyapti. Bu ekspert bo'yicha menimcha savolga javob berdim. Butun qazib chiqarayotgan mahsulotimiz hammasi hududga ketadi. Hudud gazga beramiz, arzon narxda. Ikkinchisi ishchilar. Ishchilarni ko'p noroziliklari qanaqa endi? Hozir shu 2019 yil ish boshlaganimizda 20 soatdan kam ishlanmasdi. Sutkada. Ishchilar, men Qashqadaryoda ishladik, xalqimiz juda mehnatkar, olijanob, sharoit qilib berdik, oylik, boshqa yana imtiyozli ishchilarga, oziq-ovqat, hammasini to'g'ri tashkil qildik, tunu kun ish ketdi. Oyliklarimiz baland. Oylik balangandan keyin ishchilar endi masalan hammani orzusi bor, kimdir o'ylandi, kimdir boshini oldi, kimdir haligi imtiyozli kredit olib, hali ipoteka. И ishimiz to'xtadi. Ish to'xtagandan keyin bu kreditlar bor, qarzdorliklar bor. Shu noroziliklarga olib keldi. Buning ustiga 20-chi yil o'z xabaringiz bor, koronavirus. Endi ish surati 10% ga tushib ketdi. Ish surati 10% ga tushib ketdi. Endi bo'shatib olaydisiz. Ko'p mana yordamchilarim, menejerlar korxonada vaqtincha bo'shatilik deydi. Endi 20-chi yil koronavirus. Bu qatga borasiz, bu qatga bo'shatsiz, bechirlar qaqib boradi ishchilar. Bu shuni endi o'zimizga zarar, o'zimizga ziyon bo'lsa ham shuni saqlab qoldik. Endi ko'p menga savollar, nima kerak bor shuncha ishchilar? To'g'ri ham bitta. No, endi bu ikkinchi tomoni. 24 ta uskunamiz bor. 12 ta kapremont uskunamiz bor. U ishchilar hammasi kerak bo'ladi hozir ish boshlansa. Masalan, nima dedi? Bu hammasi bu xalqniki, davlatniki. Davlatni tasavvurida bizga berishdi. Bu masalan, men agar ketsam, bir nima deydi, yaxshi qo'lga tushsa,
bu kamil baba ishchi kerak bo'ladi bu ishlarni bajarishga. Mana endi qo'limizdan kelgancha taxminan 4 million atrofida oila beryapmiz. Mana hozir ish surati 10-15%. Shu oyligidan oyligacha yashayapmiz. Endi aytaman-ku, ishchilar haqqini talab qilyapti. Bu narsadan xafa bo'lish kerak emas. Jahlam chiqish kerak emas. Buni ortiqcha pul so'ramayapti. Mana uyda o'tiribdi, 15% odam ishlayapti. Ishlayotganga ham bir xil oylik beryapmiz. Uyda o'tirganga ham. Ha, uyda nega o'tiribdi? Chunki bizda ish topa olmayapmiz. To'g'ri. Bizda ayb, manda ayb, men rahbar sifatida mas'uliyat manda. Demak, kompaniyaning ayni paytdagi holati yaxshi emas. Hozirda yaxshi emas, no potensial. Potensial qotdi. U man bo'lamanmi, epsilon bo'ladimi? Balkim boshqa korxona kirar, balkim bir qarqadir qo'shma korxonalar bo'lar. No bu perspektivasi zo'r. Mana hozir 100 milliard zapasimiz bor. Bu hali bizda endi o'rischa termin ishlataman, GKZ deydi, gospodarstvo komissiyasi zapas. Mana 90 milliardni tasdiqladi. Bundan tashqari yana 30 milliardga materialimiz bor. Bu degani 120 milliard. Bundan tashqari bu degalar maqnotdin degan zapas zaxiralarini audit qiladigan butun dunyoda taniqli eng katta kompaniya bor. Mana o'sha hozir men hujjatlarni ham ko'rsataman. Ular hozir ular ham shu 90 milliardni tasdiqladi. Bu degani nima degani? Bu degani taxminan bu hozirgi narx-navo o'zi debit deydi. Buni hisob-kitobi rinoch narxi, bozor narxi 2 milliard atrofida. Mana hozir kimdir masalan ish boshlasa, kimdir qotaroq investor kelsa, birga ishlasak yoki men masalan balkim bizga chetga chiqib ketsak. Buni hammasini o'rni bor. Gazoprovodlar bor, inshootlar bor, infrastruktura bor. Hamma narsa tashkil qilingan. Bu hammasi bu kapital. Eng katta kapitalimiz kechiraz bu ishchilar. Ishchilarimiz. Mana shunaqa minnatdorman ularga. Tunu kunu mana vazifa qo'ydingiz, shuni bajarish kerak. Shunaqa bir vaziyat, shunaqa bir muhit bo'ldi, shu 19-yil bunus hukumat qo'llab-quvvatlayapti. Hamma ko'zing bilan pul bu hech narsa kerak emas ishchilarga. Shu quduv chiqsa shunaqa xursand. Men juda ham minnatdorman. Endi men haq rahbar shu korxonani shu holat kelganiga birinchi galda men o'zim aybdorman. Keyin yana boshqa salbiy holatlar bo'ldi, mana endi ta'kidladim. Mana ikkita nima deydi, insofsizlik bo'lmaydi-ku. Mana skeptik munosabat, injuli, qattadir bir, bilmayman, o'rinli munosabat, hasad. Endi masalan, bu hukumatdagi kishilardanmi endi? Endi har xil endi uni men buni to'xtalmoqchi emasman. Chunki mana uni o'tgan ishga salovat. Endi tushunarli. Yangi varro ochib, yangitdan ishlash kerak. Mana hozir investorlar bor, mana Amerikadan investorlar bor, G'arbdan investorlar bor. Shu bir ikkita shu bizani hali investitsion loyiha deymiz, investitsion loyiha ana shu hujjat. Bu bizani ishlarimizni, majburiyatimizni, huquqimizni parametrlarini ko'rsatib beradigan hujjat. Shu hujjatimiz endi men afsus sal cho'zilib qoldi. Agar shu hujjat bo'lsa, mana hozir Gollandiyadan mana oldin shu hali oldingi korxonam bo'lgan Zelmas, o'sha paytda hali finansiyani ochilgan hech qanaqa davlatni kafolatsiz boshqa o'zimizdan aktivlarga, o'zimizdan qazib chiqarish ekspertga pul ajratgan. Ular tayyor. Mana Ispaniya bilan hozir muzokara olib ketyapti, Italiya bilan muzokara ketyapti. Yana boshqa men u odamlarni taniyman, u odamlar pul tikishga tayyor. Faqat endi buni o'zini standartlari bor, o'zini tamomlari bor. Qaysi holda qachon pul tikiladi, qachon naqd qilinadi, tayyor. Murod aka, men bejizga Zeromax haqida savol berib, sizni mana shu mavzuga kiritishga harakat qilmadim. Bir paytlar ayni mana shu kompaniyani ijrochi direktori sifatida Bunyodkor futbol klubida juda katta loyihalarga qo'l urgansiz. Futbolga qiziqishingiz katta ekanligini bilamiz. Ayni mana shu shov-shuvli loyihalarda, jumladan Bunyodkorga juda katta jahon yulduzlari o'yinchi sifatida keldi yoki murabbiylarni olib keldingiz. Bunyodkor futbol klubi Osiyo Chempionlar Ligasida yarim finalga qadar yetib bordi. Endi so'ramoqchiman, ayni mana shu loyiha nima uchun qilingandi? Xalqqa bir tomosha ko'rsatishmi yoki Zeromax'ni tanitishmi yoki O'zbekistonda futbolni rivojlantirishmi yoki shunchaki bir ko'ngilxushlikmi? Endi bu futbol, bu men o'zim futbolga juda qiziqaman. Bir paytlar futbol o'ynaganman.
Futbol doğrusu ben kum böyle yapışım mümkün. Bu Bunyodkor Kulübü'ki kesik, bu manga 2004 yıl, 2005, 2006 yılda bana manga Roma'dan taklif oldu. Sotib olish bo'yicha 220 million. Valensiya, İspanya 180 million. Mallorca, İspanya 65 million. Men o'zimizdan futbolga tikdim. Nega? Endi futbol bu bir qanaqadir bir sotsialni yemiligimiz, buni o'zbekchaga men tarjima qila olmayman. Bu hech qanaqa sport turi yoki bir tomosha yo'qki, bir 2 soatda 100 ming odamni yig'sa. Bu hech qanaqa bir sport turi yo'q. Ikkinchisi butun xalq tushadi. Qubora chiqadi, yutqisa so'kadi, jahli chiqadi, yutsa xursand bo'ladi. Endi biz mayning shiori qanaqa korxona, yaxshi oylik beraylik. Bu endi ishchilarimizga tomosha qilib beraylik. Bu tutsin, yutsa xursand bo'lsin. Bu bitta farq, bu KPD deymiz. Mashu Bunyodkor yutsa, o'sha bir hafta, endi bir hafta bir marta o'ynardik. Bir hafta hali ish surat tek ko'payardi. Yutqisa tushardi. Vardı yani bunu yutkar yani şu ben Uzbek Uzanım bu aldığın kuruçuydu bu namı. Şimdi. O bunu şu nolden teşkil kıldık. Çetten o zaman yurt dışından kaytar olup geldik. Rusya'da, Ukrayna'da oynaşardı. Ha yıldızlığı kesek yani futbol onmalaştırır. Bu bir asosiy anahtarı yıldızlı. Mesela Rivaldo kelib oynadı. Scolari trener bo'ldi, Zico trener bo'ldi. Yana Braziliyadan, Chilidan o'yinchilar olib keldik. U yuqori klassli o'yinchilar. Buni hammasini Yevropa klublaridan olingan. Ularni yo'q. Endi o'tdan nimaga? Ular o'tdan o'ynamagan, uning sababi buni test ham bo'ladi. Luiziao degan bir markaziy himoyachimiz bor edi, juda katta yuqorida, faqat travma. Yo'nuvebi, u ham travma. Shuni hisobiga men uni onu bazen oldum bittasını, ikincisini Villanueva'nı, Luiziano'nu anıqadan oldum varmışım, Mallorca'dan oldum. Vejao Victor, onu ya Mallorca'dan oldum. Kim Brazilya'da, Rivaldo'nu, bir kulüp satı oldum. Kota bölgemiz, Moja Veliyeli'ne, Kota Haracat Kitkeli, onu Ali Oliveli'yle op çıktı, Mahsar. O'yinchilarni buyoqqa olib kelib, u klublarga arendaga berir. Arzon, nisbatan arzonligi berib, raqobat bo'lsin. Endi bu bo'yicha yana ma'lumchi bir konsepsiya ishlab chiqarish kerak. Mani shaxsiy fikrim, klublarni privatizatsiya qilish kerak. Qanaqa privatizatsiya? Misol endi bu masalan bir keyin bir yana chuqur gaplashamiz. Masalan O'zbek neftigaz. Ya bu haqda Murod aka, hali o'zbek futboliga nima berish kerak, nimalar qilish kerak, qanaqa loyihalar, savol bor bu haqda. Endi so'ramoqchi bo'lganim, nima deb o'ylaysiz, Bunyodkorga sarflangan pullar va erishilgan natijalar qanchalik balans bo'ldi, ya'ni o'zini oqladimi? Yo'q, bu futbol. Fikringizcha. Futbol bu nima deydi? Futbol klubi egalari yoki prezidentlari deylik. Bu nima deydi? Bu ikki xil, masalan xususiy egasi bo'lsa futbol prezidenti juda kam holda o'zini o'zoqlaydi. Masalan, egasi yo'q klublar bor. Bu klublar saylanadi prezidentlar. Bu Real, Barcelona, Bavariya, Germaniya bir qator klublari o'ta xususiy emas. O'ta saylanadi. Ana u korxonalar, u klublar ular daromad qiladimi, katta emas. Futbol o'zini o'zi yopsa u katta narsa. Endi bunda tadbirkor bo'lsa uning o'zining imtiyozlari bo'ladi. Bu masalan Bunyodkor bo'lsa, masalan Rivaldo, Scolari, bir Eto keldi o'ynayman deb. Nima aytdim, Eto dedim, sani dedim potensialing katta. U bizani Osiyo futboli hali unaqa rivojlanmagan. Men u pullar ana qilmayman. Sani Yevropada o'ynashing kerak. Samuel Eto men do'stim, yaqin, qadrdonim. U o'zi taklif bilan keldi. Bu 2008 yıl Barcelona klubiga Guardiola rahbar bo'ldi. Endi Guardiolaning o'zining o'yin konsepsiyasi bor. Eto, Ronaldinho, Deco, yana bir qator o'yinchilar bular uni konsepsiyasiga to'g'ri kelmaydi. Bular ketish kerak. Shunda bu mana bu yerga Toshkentga uchib keldi. Ommaviy axborot vositalari hali 45 millionga ovatdi deb gap so'z bo'ldi. Bu buni
hansı bir zaman 4 milyon pul soradı. Yerdeki 4 milyon euro. Euro. Kurs dolar euro nispeten 1.37 o şey baytta. Ayetim ki sana dem uval, ben pul kızgamayım mı? No, sen uval, sen potansiyelin kota yani 2-3 yıl oynayacaksın. Da şu gaplaştık ki ben uzun işim boyunca Avrupa'ya bordum. O da Inter prezidenti, Barcelona prezidenti, Bavarian prezidenti. Ben şimdi, benim borçumun maksatı, şimdi bu ne neydi? Ben yani optimizm. Ben şu takvimle bordum. Uzbekistan'ın UEFA'ya kırgılışı boyunca. Federasyon rahbarı bordum. Federasyonla gelişirken mi? Ama ettim. Ben böyle maç temada bordum. Orası da ben yani bunu Jordan'daki az uçuş kıldım. Et olmak o zaman da attı. Çünkü ne ben izlendim. Turuşu oturumuz. Şu bulan yakışı korup çıkalımız. Bulaga yani bana sana Barcelona'da Pekka Uzbekistan çekesi bulan imajı yakışmaz. Neşbul yapmadık ama ettim tahminen 30 milyon bir yaramandı. Bunun namı geçti. Şu bulan keşkulun hali billa hali keşke tamam restoranda oturadigan bo'ldi ketdim bir soatdan keyin metro keldi gostinitsaga men qolib quchoqla oldim nima qildim men nima bo'ldi desam mana qoldi Massimo Moratti oldi mana 30 million qoldi oyligini 8 million yevro qilib berdi siz sababchi bo'lib qolgan ekansiz shu bosh bo'lishiga yo'q qizig'i 2010-yil Inter polufinalda Barcelona'nın yutup Liga Çempiyonu'nu oldu. Yutup gol vurdu. Kızı. Kızı kalsın ben bu. Rivaldo, Rivaldo bana. Rivaldo masalası ekilsek, Rivaldo masalası ekilsek, Rivaldo 36 yaşıydı. Grecia'da oynardı, Olympiakos'ta. 6 milyon aylıkça yaklaştık. 3 yılda kontrak kıldık, 11. yılda. Yani uzaylı kor değilim, bunu kariye değişti, boşka değişti. En zor. Bombardier bo'ldi, kim attı? En zor playmaker bo'ldi. Bizani o'yinimizni umuman o'zgartirdi. Yo'q, raqobat juda zo'r bo'ldi, ana bunyodkor bilan paxtakor o'rtasidan loy janglari bo'lardi-yu, qanchalik loy jangi bo'lgan. Endi raqobat bo'lishi kerak-da. Murod aka, endi jahon futbolidan bu futbol haqida soatlab gaplashsa bo'ladi, kunlar yetmaydi. Yana o'zbek futboliga qaytmoqchiman. Deylik, o'sha bunyodkorni porlab chiqishi, juda katta loyihalar haqida gaplashdik. Bunyodkorni so'nishi. Bu qarorni kim qanday qabul qilgan, qaysi holatda qabul qilgan va shaxsan siz bu loyihani yakunini qanday qabul qilgansiz? Oxir bo'lgan. Endi bu bunyodkor endi juda biz bir 15 yillik plan qildik, reja qildik. Akademiya, hali hamma narsani shu o'tdan 4'te çetelden ben menajer olup geldim. 3'tesi Barcelona'da dedi. Ben neki Barcelona deyim ben? O kızı bir falsafı. Küçükün odam. Uzdan küçülü odam. Uzdan bana odam yutuluydu. Ben bunların hobbiski zıvot deyim ben de. Bunu mesela şey, ahir gibi bu ideal sastavı. Valdez, Pique, Mascherano, Abidal. Bir orada Daniel. Busquets, Iniesta, Xavi, Messi, Pedro, Villa. Hamas kichkina-kichkina. Endi e'tibor qilgan bo'lsangiz 2009-2011 yil o'yin. U polfinal Real bilan. Final Wembley'da Manchester United bilan 3-1. Hatto bitta burchak to'p tepmadi. Manchester United. Qochuv futbol o'ynayman, qochuv o'yinda tezligini ko'rsangiz bu mukammal. Bu mashhur to'g'ri bir 3 yil ichida 2 marta finalda ko'rishgan ekan. 2009-yil men Rimda o'zim bo'lganman. Rimda bo'lganman, o'ta ham yavli bo'lmoqchi. Endi biz endi O'zbekiston futboliga kelsak, O'zbekiston futboli o'sha bunyodkorni loyihasini oxirlari. Shu oxiri endi bu loyiha, bu ichida stadion, akademiya, futbolli baza va men bu bunyodkorni aksioner qildim. Bunu o'zidan korxonalik bo'ldi. O'zimizda 23ta qo'shma korxona, o'zidan korxonalar bor, hammasiga bo'lib berdi. Uni Toshkent birjasiga olib chiqmoqchi edik. И shu nima deydi? Top rahbarlarini, menejerlarini hammasini saylanadigan qilmoqchi edik. 10 yillarda.
shu reja bor edi. Shu chet ellar, shu buni egasi yo'q klublar mana juda uspeshli bu Bavariya, mana Real, Barselona, juda ko'p Germaniyada hammasi shu aksionerlik. Masalan, Barselona olsak, o'ta hali socios deydi. O'sha o'zi qanaqadir ligotlari bo'ladi, abonementli ligoti bor, znos qiladi, o'zi saylaydi. Mashna qilmoqchi edik. Endi bu o'zini oqlayapti. Bu nega Barselona? Bizani o'zbek millati, endi bizani jussamiz kichkina. Jismonan juda rivojlanmayapmiz. Bu o'zbekistonlik futbolchilar, ular texnikchi. I bizsa kontrataka deymiz, kontratakada o'yin olmaymiz. Bizda zashita faqat atakani hisobiga yutishimiz. Men shuni mana shunga shu Barselonani kapet qilsam desam noto'g'ri bo'ladi. Shu yaxshi taraflarni olib. Qora kunlar qanday boshlandi Bunyodkordagi? Qora kunlar shu davlat ixtiyoriga o'tkazib yubordim aktivlarni. Shuning ichida Bunyodkor ham shu davlat tashkilotiga o'tib ketdi bu O'zbek nefti gazga. Og'ir. Og'ir bo'lganmi sizga? Og'ir endi. Nima deydi endi? Shuncha boshlagan ishingiz bittada yo'q bo'lib ketishi mumkin. Mehnat. Bunyodkor o'ylaydi, mana hozir akademiyasi bor, mana hozir transferlar qilyapti. Muxlislari bor, Jakob bo'lmasa ham. Futbol kerak. Futbol kerak. Futbol. Yana biror loyihada ishtirok etish niyat rejalar bormi? Nasib qilsa juda ham. Konechno. Niyat qilyapsiz. Endi ishlarni o'ylab olsak, hamyonni yurg'izib olsak, ortiqcha Bunyodkorda bo'ladimi bu? Ortiqcha pulimiz bo'lsa, unda yo'q, bitta yangi yana klub qilamiz. Yo'q. Bilmayman. Yangi quruvchilar. Endi bu men shuni to'g'ri deb bilaman, qancha chempionat kuchli bo'lsa, termojon kuchli bo'ladi. Ana shuni so'ramoqchi edim sizdan, boya sizni to'xtatganday bo'ldim. Bugun o'zbek futboliga nima yetishmayapti? Eng katta maqsadimiz jahon chempionati yo'lda. Omad. Mana 14-chi yil ozgina omad yetmadi. Endi bu bizga jahon chempionatiga chiqish ustuvor vazifa deb qo'yishimiz kerak emas. Bo'lsa, mana masalan, terma jamoa otsak, 6-ta 7-ta o'ynaydi bir yilda. Klub masalan, O'zbekiston chempionati hozir 14 ta komanda bo'lsa kerak, u budjeti 24 ta 25 ta kubok bilan 30 ta o'ynaydi. Terma jamoa juda ham bizda qiziqish ko'rdi terma jamoaga. Endi menimcha hujumkor o'yin kerak. Bizda xohlaganimizda ham bu himoya qiyin biz raqobat qilishimiz. Mana masalan, arab davlatlari bilan o'ynaymiz yoki Yurni Koreya, Janubiy Koreya, Yaponiya bilan juda texnikchi. Bizda shu texnika tezlik hisobiga yutishimiz kerak. Zashitaga bir himoyaga urg'u bersak, mana ko'rdingiz, mana bir yaxshi trener Kuper degan trener keldi. Keldi, bu ham kontratakada o'ynaydi. Ya'ni kontratakada ham o'ynash uchun himoya kuchli bo'lishi kerak. Himoya kuchli bo'lmasa, bu bardosh bera olmaymiz, qo'zib qo'yamiz bu. O'sha omad ozgina yetmayapti. Bo'lmasa bemor chiqsa bo'ladi. Nu, menimcha bu futbol bu sport borib o'zgaradi. 10 yil, 5 yil o'tadi, 20 yil klublar bo'ladi. Men o'zingizni ko'rasizlar, ya'ni globalizatsiya bo'ldi. Butun dunyo bo'yicha globalizatsiya bo'lgan nima degani? Borib-borib endi buni biz ko'ra olmaymiz, bizdan navaralar ko'radimi, avaralar? Hali hammamiz kosmopolit to'ra bo'lamiz. O'zbekiston grajdani yo Amerika grajdani emas, bu dunyoning grajdani. I terma jamoalar menimcha keyin bu 30 yil, 20 yil keyin bo'ladi. Bu kuchli chempionat bo'lishi kerak ichki. Terma jamoasi kuchli bo'ladi. Terma jamoamizga juda ham ko'p nani qilamiz, muxlislik qilamiz. Omad yetmadi, ko'p bir 2 marta, 3 marta ozgina. Bo'lsa, men masalan, sudyalar sal nomob ishlar qildi bizga nisbatan O'zbekistonga. O'yinchilarimiz endi yaxshi murabbiy kerak, kuchli murabbiy. Katanishni potensialni qanday baholaysiz? Murabbiy to'g'risida men bir tasavvurim yo'q, men bilmayman. Qiliqmadim. Bir anaqa, masalan, Skalari. Skalarini yaxshi taraf, pozitsionni ataka qila oladi, birinchi nomini o'yna oladi. Salbiy tarafi, bu yutqizganda nima qilishni bilmay qoladi.
Bunda şu oyunu uzgartırış gerek. Bunda kıymaladı bu ki. Bu salbi taraf. Bu zahir edi. Bu zahir edi oyuncularını çürür. Bu Mourinho. Bu oyunu uzgartır olaydı. Yutkızı duru yutup git olaydı. Maşına küçül itirindi. Zico. Zico bu için bu Zico. Benim borama yani ne maniydi? Oturamız, akıl vurgatamız. Ama onu ayak koyun, bunu bir ayak koyun. Bu Zico geldi. Yani bu profesyonel. Geldi. Endi nega u o'yinchini qo'ymayapsan? Nega bu o'yinchini aniq qo'yasan? Mahara, bu professional klub. Professional o'yinga tayyor bo'lsa qo'yaman. Men mana vazifa qo'ydim, mashq berdim, bajarsin bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Ammo uni so'ramaysan. Bu professional men so'rashim shart emas, o'zi tayyor bo'lishi kerak. Shu Avstraliyada hali pol finalga chiqdik, Avstraliya yutqizdi. O'tdi mana aybim bilan bo'ldi. Nima bo'ldi? Ana Zico orqada o'ynaylik. Kontratakada imkoniyat bo'lsa uramiz. U keyin uyni olib kelib, uyda ataka uyishi, o'yin o'ynab pozitsiyani yutamiz. Men hali chapay qo'xshab oldinga dedim. Uni 1-0 qilishdi, keyin bu Raymkov degan o'yinchimiz xato qilib qo'ydi. U 2-chi gol bo'ldi, keyin 3-0. O'tta bu Zico da ayb yo'q, o'yinchilar ham yo'q. Men ayb bo'ldi. Ataka faqat atakaga o'tildi. Kontratakada 3-chi gol bo'ldi. Keyin uyda 1-0 yutdik, endi kuchi bo'lmadi 1-0. O'tta men aybim bilan bo'ldi. Yana suhbatni qo'yasiz, yana bir iltimosimiz bor. Hozir mana bu kunuzda chiqadi intervyu. Men birinchi galda ishchilarimizdan uzr so'ramoqchiman. İşte maçta kazgını kaynak koyduk. Küçümüzü doğru taksım olmadık. Bu tünükün şu işçilerini oylayımız. Yana bir anakı, bulanak hatırlıkı soğutkenlerse erteki hepsi ondama buladı. Aha. Erteki katke iş gibi oramız, boşap gitmemiz ama boş kalmaz. Maşın arsalı kaynak oldu. Bu man var mı, yok mu? Bu korkuna işi. Manda yakışı rakbar keledi. Yani işçi yollar başladı. Yok ki bir pragmatikini rakbar keledi. Recali bu, kelime silamı. İş topladı hamı, iş buladı. Maçı devlet oldu da şu mecburiyetli var. Şunu beceremiyorum ben. Bunun için uzun sorayım ben. O mesela hama şerayet var. Yani et olmak ki bir iki de uzun maybim. Küçük motoru taksılama geldim. İkincisi ayrım yani onu toktalmak için aslan. Şu İnculi, hali skeptik münasebeti ayrım, rahbarlandı. Maç korkanan şu kolga okuldu. Endi bu hayot kurash endi bu har doim bo'lib kelgan, bo'lib keladi. Buni endi hisobini, rejasini qila olmagan rahbar yaxshi rahbar emas. Mana shu kurashlar yo'lida sizga omad tilaymiz, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bugungi intervyuga vaqt ajratganingiz uchun sizga katta rahmat. O'zbekistonda gaz qazib olish, aholiga gaz yetkazib berish masalalari, muammolari va mana shu sohaning kelajagi haqida Epsilon Development Company kompaniyasi rahbari Mirodil Jalolov bilan suhbatlashdik. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.